Millatimiz ruhi, milliy g'ururimiz. O'zbek tiliga davlat tili maqomi berilganligining 32 yilligi hamda 21-oktyabr o'zbek tili bayrami munosabati bilan Olmaliq kon metallurgiya komitetida qadring baland bo'lsin ona tilim shiori ostida ma'naviy ma'rifiy tadbir bo'lib o'tdi. Tadbirda keng jamoatchilik vakillari hamda komitetimizda mehnat faoliyatini olib borayotgan bir guruh ishchi xodimlar ishtirok etishdi. Bayram dasturi davomida so'zga chiqqanlar mamlakatimizning barcha soha va tarmoqlarida ona tilimiz qadri va nufuzini yanada oshirish borasida amalga oshirilayotgan keng ko'lamli islohotlar, davlat tilining hayotimizdagi o'rni va nufuzi, o'zbek tili siyosiy, huquqiy, ijtimoiy, iqtisodiy, ma'naviy, ma'rifiy jabhalarda faol qo'llanilib, xalqaro minbarlarda baralla yangrayotganligi hamda o'zbek tiliga e'tibor va uni o'rganishga qiziqish kuchayib borayotganligi to'g'risida so'z yuritishdi. Muhtaram prezidentimizni o'sha Birlashgan Millatlar tashkilotida O'zbekiston muammolari, butun jahon muammolarini shu o'zbek tilidan aytganlari bu biz uchun juda katta faxr tuyg'usini uyg'otadi. Shuningdek, tadbirda Olmaliq kon metallurgiya komiteti rahbariyat homiyligida mustaqilligimizning 30 yilligi va o'zbek tiliga davlat tili maqomi berilganligining 32 yilligi munosabati bilan komitetda mehnat qilayotgan iste'dodli, ijodkor ishchi xodimlarning ijodiy namunalari to'plangan Yurtning oltin yuragi nomli kitobi va kombinat faoliyati mehnat jamoasining yutuq hamda zafarlari haqida hikoya qiluvchi Istiqbolning nurafshon yo'li nomli kitoblari taqdimoti bo'lib o'tdi. Boshqaruv raisimiz kombinatda sanoat korxonalarida ijodkorlar ko'pligidan juda ham xursand ekanligini bildirdilar va ularni hammasini yig'ib kitob shakliga keltiring degandilar. Mustaqilligimiz 30 yilligi hamda o'zbek tiliga davlat tili maqomi berilgan kunga atab kitob holatiga keltirdik. Ma'naviy ma'rifiy tadbir so'ngida kombinat ijro apparati kasaba uyushmasi va axborot xizmati hamkorligida tashkil etilgan Qadring baland bo'lsin ona tilim mavzusidagi ijodiy ishlar tanlovi g'oliblari va kombinat yoshlar ittifoqi tomonidan bayram munosabati bilan o'tkazilgan insholar tanlovi g'oliblari hamda kombinat davlat tilining nufuzini oshirishga o'z hissasini qo'shayotgan bir guruh faollar taqdirlandilar. Metallurg madaniyat saroyi tomonidan tashkil etilgan kuy va qo'shiqlar, kombinat ijodkorlari ifoda etgan she'rlar barchaga a'lo kayfiyat bag'ishladi. Vatanim deb yonib yashar istiqlolning farzandi. Bunda barcha bir-biriga chambarchans dil payvandi, qadrim bilan qalbim ila tashakkurim beminnat bizni bir maqsad yo'lida birlashtirdi kombinat. Bu g'azal chamani, jon O'zbekiston.